Assalomu alaykum do'stlar, kanalimga xush kelibsizlar. Xo'sh do'stlar, bugungi sizlar bilan gaplashadigan mavzuyimiz kechagina kommentariyada o'qib qoldim, Turkiyadan qanday qilib Koreyaga kelish haqida bo'ladi. Hozir qisqa fursat ichida sizlarga tushuntirib beraman. Qanday qilib o'sha Koreyaga kelish, ya'ni Turkiyadan. Xo'sh do'stlar, hozir men o'zim Koreyadaman. Koreyaga kelmoqchi bo'lganlar hozirgi kunda, ayniqsa hozirgi kunda juda ham ko'p soni. Ishlash uchun, ayniqsa 90% dan ishlash uchun keladi Koreyaga. Shuning uchun nimaga bu yerda puli boshqa davlatlarningkiga qaraganda kattaroq, o'sha o'zi pashta dollar bilan teng. Shuning uchun Koreyaga kelishga harakat qilishadi Rossiyadan, Turkiyadan. Shuning uchun men hozir Turkiyadan qanday qilib kelishligini tushuntirib o'taman, o'zim bilgan narsalarimni. Xo'sh, do'stlar, birinchi navbatda siz hozir Turkiyada yurgan bo'lsangiz, ya'ni Turkiyada ishlab yoki biror ish bilan, yumush bilan yurgan bo'lsangiz, agar siz Koreyaga kelmoqchi bo'lsangiz, uni yo'llar ko'p. Sizni nima sababdan, nima uchun kelishingizga bog'liq birinchi navbatda. Siz misol uchun Koreyaga biznes viza orqali, o'sha biznes uchun kelmoqchisiz. Buning uchun siz o'sha Koreyadan o'sha biznes qilmoqchi bo'lgan tashkilotingiz bilan shartnoma qilgan holatda o'sha biznes o'sha qilgan tashkilotingiz sizga hujjatlar jo'natadi i o'sha hujjatlarni tayyorlab o'sha qo'shib o'zingizdan ham hujjatlar qo'shasiz, o'sha pasport, yana bir ikkita yashash joyingizdan ma'lumotnoma, keyin har xil o'sha o'zingizni pulingiz borligi haqida o'sha ma'lumotnoma, u ham tayyorlanadi, keyin hammasini birga qilib elchixonaga topshiriladi, o'sha Turkiyadagi elchixonaga. Undan keyin viza berishadi. Qarangda, misol uchun hozir Koreyaga ham 100 bit, misol uchun bir marta topshirdingizmi elchixonaga, unda ham sizga 100% viza chiqadi deb hech kim kafolat bera olmaydi. Ishonasizmi? Hech kim. Bilmadim nimaga. Hozirgi kunda Koreyaga ham viza 52 yillik bo'lib qoldi, to'g'risini aytsam. Bu bor haqiqat narsa. Chunki bu gapda misol biz bilan o'qiyab turgan studentlar bor, hozir o'zbekistonlik studentlar, o'shalar o'z ota-onasini chaqirmoqchi bo'lgan paytda ularga ham viza atkaz bergan. Men o'z ko'z oldimda ko'rganman o'sha narsani, ya'ni o'sha Koreyada o'qiyab turgan o'sha o'g'li otasini chaqirmoqchi bo'lgan, O'zbekistondan Koreyaga o'sha mehmon viza orqali chaqirmoqchi bo'lgan, hamma dokumentlar tayyorlab uyiga jo'natgan, unda dadasi o'sha elchixonaga olib borgan, uni keyin elchixonaga topshirgan, o'sha biz aynan o'sha suhbatga kirgan kuni, o'sha viza topshirgan, hujjatlar topshirganimiz kuni o'sha odamga ham suhbat qo'yib qo'ygan ekan, u odam ham suhbatdan o'tib kelgan, lekin o'sha javob, o'sha suhbat javob chiqadigan kuni unga ham atkaz bergan. Biz u odam bilan suhbatlashganmiz, u odam o'sha viza, mehmon viza orqali kelmoqchi bo'lgan, xuddi shunaqa qilib unga ham atkaz bergan odam. Qarangda, misol uchun hech kim 100% kafolat bermaydi hozir. Shuning uchun agar siz o'sha Turkiyadan kelmoqchi bo'lsangiz Koreyaga, o'sha o'zingizni birinchi navbatda o'zingiz qaysi yo'nalish orqali kelmoqchisiz, nima sababdan kelmoqchisiz, o'shani aniq qilib olib, keyin misol uchun kelish yo'llari ko'pu, misol uchun biznes viza yoki turistik viza yoki o'qish yoki ish, xuddi shunaqa narsalar. Agar siz mabodo Turkiya fuqarosi bo'lsangiz, millatingiz o'zbek, lekin Turkiya fuqarosi bo'lsangiz, unda ham kelishingiz qanaqadir ma'noda osonroq bo'lishi mumkin. Tem bo'lma bu, agar O'zbekiston fuqarosi bo'lib turib Turkiyada yurgan bo'lsangiz, undan o'shandan ko'ra siz Turkiya fuqarosi bo'lib, agar Turkiya fuqarosi bo'lgan, olib bo'lgan bo'lsangiz, o'sha yerda yurgan bo'lsangiz, Koreyaga kelsangiz bo'ladi. Unda ham baribir o'sha qanaqadir qiyinchiliklari bor, ya'ni o'zingizni o'sha Turkiya o'sha yashab turgan joylaringizdan ma'lumotnoma, keyin xo'sh o'sha pasportingiz, keyin har xil misol uchun pulingizni tasdiqlaydigan hujjat, ya'ni ma'lumotnoma, keyin har xil o'sha elchixonaga topshirilgan hujjatlar bor. Xuddi shunaqa. Agar yana biznes viza bor, o'sha biznes viza orqali kelmoqchi bo'lsangiz, endi bunda ham ozgina boshqacharoq, lekin agar to'g'risini aytsam, biznes vizaga biznes viza orqali kelish osonroq boshqa vizalarga qaraganda. Chunki ularga misol muddat qo'yadi-da. Qanaqa? Turistik vizaga ham muddat qo'ygan.
Misol uchun hozir biz yashab turgan bo'lsak ham, o'sha bizni ham muddatimiz bor. Qanchadandir keyin, qancha muddatdan so'ng bizni ham vizamiz tugaydi i uni keyin yana yangilaymiz. O'shanaqa muddat bo'ladi. Ya'ni agar siz turistik viza orqali yoki biznes viza orqali kelmoqchi bo'lsangiz, unga ham kamida, eng kamida 3 oy muddat beradi, do'stlar, 3 oy. O'sha 3 oy ichida o'sha qiladigan ishingizni qilib, ishlaysizmi, o'qiysizmi yoki birortadan esa savdo sotiq qilasizmi yoki birorasi olib ketmoqchimisiz, tovar sotib olasizmi, xuddi shunaqa narsalarni qilib olib, 3 oydan keyin sizlar chiqib ketishingiz kerak. Agar chiqib ketmasangiz, sizni ham o'sha nelegalga berib yuborishadi i yana Koreyaga qaytib kira olmasligingiz mumkin agar ushlab olinsa. Do'stlar, mana shu yerda yana bitta savol bor. Agar o'sha hozir bittasini aytib o'tib ketay. Biznes vizaga, turistik vizaga, agar o'shani vizasini olish boshqa vizalarga qaraganda osonroq. Tem bo'lay, mana bu student viza o'shalardan ko'ra osonroq. Mening nazarimda, chunki ular 90% o'sha Koreyaga kelgandan so'ng ishini bitirib, o'sha biznes viza yoki turistik vizalar o'sha asosan o'sha ishini bitirib keyin ketadi. Xo'sh, yana aliga bir narsani aytib o'tmoqchi edim. Ya'ni ko'pchilikda savol tug'ilyapti-da, aka men Koreyaga bora olsam bo'ldi deb. Qanday yo'l bilan bo'lsa ham bora olsam bo'ldi deyishadi. Endi farqi yo'q dedi. Farqi yo'q, bora olsam bo'ldi. Keyin o'zim bilaman, nelegalga chiqamanmi, ishlaymanmi deb. Shunaqa do'stlar. Men sizlarga maslahat bermayman nelegalga chiqishdi, ya'ni o'sha noqonuniy bo'lib ishlab yurishdi. Nafaqat bu sizga minus, balki bizga ham minusda hozirgi. Bizga ham minus i o'zimizga, yurtimizga ham minus bo'lishi mumkin va undan tashqari. Kelajakda kelmoqchi bo'lgan, Koreya kelmoqchi bo'lgan insonlarga ham minus bo'ladi sizlarga deb. Chunki o'sha ishonch nima desam bo'ladi? Ishonch qolmaydi-da, ishonch pasayaveradi yildan yilga agar mabodo nelegallar ko'payib ketsa qaysidir davlatdan. Bu degani o'sha sonni kamaytiradi yoki qiyinlashtiraveradi viza olishlikda. Hozirgi kunda ham viza olish oson emas, qiyinlashtiraveradi kundan kunga. O'shaning uchun bitta misol, bitta fakt, ya'ni qiyinlashib ketganini sabab yana bitta fakt. Avvallari o'sha 2-3 yil oldinlari biror misol uchun birortasi O'zbekistondan mehmon viza orqali biror kishini chaqirmoqchi bo'lsa, bilasizlar, o'sha bank shot bor, ya'ni o'zbekchasiga o'sha bank o'zingizni hisob bankdagi pul mablag'ingiz qancha pul borligini ko'rsatadigan narsa, hujjat. O'sha narsa faqat Koreyada turgan studentlar tomonidan tayyorlanardi. Bitta. Lekin o'sha vaqt o'tgan sari hozirgi kunda o'sha narsani ikkita qilib qo'yishdi. Ya'ni nima? Hozir Koreyada men biror kishini O'zbekistondan uydagi a'zolarda chaqirmoqchi bo'lsam, biror kishini va bu yerdan o'sha bank shot tayyorlashim kerak. I bundan tashqari, buni ham yetmaganda, O'zbekistondan ham o'sha chaqirmoqchi bo'lgan insonim o'sha bank shot tayyorlash kerak. Ya'ni bank hisob raqamida qancha puli bor. Eng kamida hozir agar turistik viza yoki biznes viza orqali kelmoqchi bo'lsangiz, kamida o'sha 10 ming dollar atrofida bo'lishi kerak deb eshitganman. Hozir 10 ming dollar o'sha biz 2 yil oldin topshirganimizda o'shunaqa bo'lgan. O'sha turistik viza, o'sha nima biznes viza, o'sha mehmon viza uchun ham o'sha 10 ming dollar kamida. Lekin boshqa student viza, bakalavr yoki til kurslari uchun kamida 20 ming dollar. 20 ming dollar bo'lib, hozirgi kunga kelib, o'sha narsa bir oy davomida o'zingizni hisob raqamingizda turishi shart. Lekin 2 yil oldin bunaqa bo'lmagan. Bir kun puli hisob raqamingizga tushirildi, pul 20 ming dollar. Bir kundan keyin sizga hisobot beradi, o'sha ma'lumotni chiqarib beradi, keyin siz pulingizni qaytarib olasiz. Xuddi shunaqa bo'lgan. Endi hozir o'sha narsa bir oy turadigan bo'lib qolibdi. Yana bitta misol shu. Ya'ni Koreyaga kelishni qiyinlashib qolgan tomoni. Bu narsaga hammamizga o'zimiz sababchimiz. Ya'ni nelegallar sababchi yoki Koreyada noqonuniy ishlab yurganlar sababchi. Ba'zi birlarda eshitdim, ya'ni Koreyaga kelibroq aeroportdanoq aka menga ish topib bering deb turib nelegalga chiqib ketganlar ham ko'p. O'shunaqa qilmanglar do'stlar, agar Koreyaga kelmoqchi bo'lsalaring, agar shu videoni birinchi marta eshitib turgan bo'lsalaring, shu gaplarimga yaxshilab tushunib amal qilsalaring maqsadga muvofiq bo'ladi. Shunaqa. Do'stlar, agar shu hozir agar Koreyaga kelmoqchi bo'lsalaring, o'sha Turkiyadan xuddi shunaqa o'zingizga o'sha bitta maqsad qo'yib oling. Ishga kelmoqchi bo'lsangiz, iloji yo'q, koreys tilidan imtihon topshirib, jeton olib i hujjatlarni tayyorlab, imtihondan o'tib kelsangiz bo'ladi. Iloji bor.
iloji bor. Hamma narsaning iloji bor, xudo xolasa. Koreyaga kelmoqchi bo'lsangiz, ishga kelmoqchi bo'lsangiz, yaxshi niyat qilib, hamma narsani joy-joyiga qo'yib, qilsangiz, kelsangiz bo'ladi. Yaxshi, chunki bu yerda oyliklar, yashash sharoit, hamma-hammasi zo'r, yaxshi. Xudoga shukr, hamma narsa bor. Shuning uchun ham Koreyaga keladiganlar soni ko'p. Rostdan ham oylik yaxshi to'lashadi, yashash yaxshi, hamma narsa kiyinish, ovqatlanish, hammasi zo'r. Xo'sh, do'stlar. Xo'sh, bugungi mavzuyimiz shu edi. Koreyadan Turkiya, o'sha Turkiyadan Koreyaga kelish. Shunaqa, qaysidir ma'noda sizlarga foydasi tekkan bo'lsa yoki xato va kamchiliklar bo'lsa, ming bor uzr so'rayman. O'sha bilgan, bilmagan narsalarim, o'sha sizlar bilan bilgan narsalarimni ulashdim. Xudo xolsa yanaga safar har xil yana o'sha iloji boricha o'sha faktlarga asoslanib, o'sha Rossiyadan Koreyaga kelish haqida ham chiqaraman, xudo xolsa. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishlaringizni so'rayman do'stlar. Qisqacha bo'lsa-da shu. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog'omon bo'linglar do'stlar. Savollar, fikrlar va mulohazalarni mana bu kommentariya o'sha fikrlar bo'limida qoldirishlaringiz mumkin. Xudo xolsa men javob beraman yoki bo'lmasam Telegram yoki Instagram orqali javob bersangiz ham bo'ladi. Javob bera olaman. Yozsangiz bo'ladi demoqchiman. Savollar. Shu videoni ostiga o'zimni Telegram va Instagram va Telegram kanalim orqali bog'lanishingiz mumkin. Men o'sha hammasini linkini o'sha silkasini pastga joylab qo'yaman. Xudo xolsa kommentariyada ham javob beraman. Bundan keyingi videolarimiz ham xudo xolsa foydali, kerakli bo'ladi deb o'ylayman. Video yoqqan bo'lsa rahmat va obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr do'stlar, sog'omon bo'ling.